Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalim a'zolari. Bugun sizlarga nima uchun Adobe Premiere'dan voz kechganligim va nima uchun hozirda DaVinci programmasi ishlayotganim haqida sizlarga aytib beraman. Albatta, sizlar uchun manfaatli bo'ladi, chunki bizni oramizda butun O'zbekiston bo'ylab deyarli 95% hali ham Adobe Premiere'da ishlayotganlar bor. Men ham sizlar qatori juda ko'p yillar mobaynida Adobe Premiere'da ishlaganman. Minglab loyihalarimni o'sha Adobe Premiere'da amalga oshirganman. Lekin biz Adobe Premiere'dan ham oldin boshqa programmada ishlardik. Nomi Pinnacle degan programma bo'lardi. Uni oldin esa Ulite degan programma bo'lardi. Biz birinchi o'sha montajlarda Ulite degan programmada boshlaganman va undan keyin Pinnacle, undan keyin Adobe Premiere. Men bularni sizlarga bejizga aytmayapman, chunki Ulite studiyadan Pinnacle zo'r edi. Va o'sha Pinnacle'da ham bir necha yillar mobaynida ishladik va undan keyin esa Adobe Premiere chiqdi. Adobe Premiere'ga o'tib ketdik. Nima uchun desangiz, chunki Adobe Premiere'da juda ko'p qulayliklari bor edi. Shu qatori DaVinci ham Adobe Premiere'dan juda ko'p ustunlik taraflari bor. Darhol DaVinci programmasiga o'tib ketmang, chunki unga o'tish oson emas. Men o'zim mana DaVinci programmasi 7 oydan beri ishlab kelayotgan bo'lsam, albatta xabaringiz bor, Telegram kanalimda bu to'g'risida sizlarga ma'lumot berganman. Agar siz meni Telegram kanalimda bo'lmasangiz, mana tagida bor va pastda silkani ham qo'yib qo'yganmiz. Telegram orqali bizni kuzatib borsangiz, u yerga juda tez-tez ma'lumotlar qo'yib boraman. Amerikaga ishlaymiz va Amerikada ishlash jarayonida bitta juda katta klient chiqib qoldi New Yorkdan va bizda ushbu klient bizga faqat DaVinci programmasida ishlashim kerakligini aytdi. Keyin men u aytgandan keyin qarayapman, boyagi loyiha juda katta, pullar ham yaxshi. Keyin men o'sha vaqt o'zida DaVinci'ga qanday qilib ishlashlikni o'shanga qarab kirishdim. Undan oldin ham DaVinci'da bitta ikkita ishlar qilganman, lekin mukammal bilmaganman, juda ko'p joylarni o'rganishim kerak edi. Otajon Niko degan bir qadrdonimiz bor, undan bitta kurs oldim. Unda faqat ranglar haqida aytilgan ko'proq, bunaqa montaj qirqishlar bo'yicha juda kam ma'lumotlar bor edi. Va undan tashqari ham yana bir nechta kurslar topib o'rganib, xullas 2 oy mobaynida uni mukammal darajada o'rganib oldim. Lekin to'g'risini aytay, DaVinci'da rangda unaqa zo'r bera olmayman, lekin o'sha o'zimga kerakli ushbu ta klientlarim so'ragan narsani qilib bera olaman, lekin unaqa har bittasini track qilib qirqib olib juda mukammal darajada DaVinci'da zo'r rang bera olmayman. Lekin xuddi Adobe Premiere'dan nima qilsa, ushbu DaVinci'da ham bemalol o'sha hamma funksiyalarni bilaman. DaVinci programmasi bilan qisman sizlarni tanishtirib o'taman. Birinchi o'rinda uni yaxshi tarafi iPhone'da tushirilgan videolar, e'tibor bergan bo'lsangiz, Adobe Premiere'da agar tashlasangiz, ranglar oqarib g'alati bo'lib qoladi. Adobe Premiere'ga iPhone'da tushirilgan videolarni montaj qilish biroz qiyin. Va albatta siz xuddi shunaqa holatga tushgan bo'lsangiz, albatta kommentariyada yozing iPhone deb kirib ayting. Agar sizda shunaqa muammo bo'layotgan bo'lsa, siz ushbu iPhone'da tushirilgan videoni bemalol DaVinci'da montaj qilib ishlashingiz mumkin. Hech qanaqa qotish yoki boshqa bo'lmaydi. Ko'rib turganingizdek, iPhone'da bemalol mana ishlayapti. Hech qanaqa rang bermagan, boshqa qilmagan ko'rganingizdek, lekin Adobe Premiere'da bunaqa holat bo'lmaydi, juda qiynaladi. Adobe Premiere'ga o'xshagan timeline bor. Lekin bunga e'tibor bering, buni juda ko'p yaxshi taraflari bor, menga yoqdi. To'g'risi men Adobe Premiere'da ishlamaganimga 5-6 oylar bo'lib ketdi. Esdan ham chiqarib yubordimmi deyman, chunki ko'pchilik xafa bo'lmasin, nimaga siz oldin Adobe Premiere'da ishlagansiz, keyin nima qildi sizga, u kerak emas bo'lib qoldimi deb o'ylashingiz mumkin, lekin bitta narsani tushuningki, zamon bir joyda turmaydi. Har kuni nimadir chiqyapti, har doim yangiliklar. Siz agar biz yangiliklar orqasidan yurmasak, bizlarni ishimiz hech joyga o'tmagan holatda biz orqada qolib ketishimiz mumkin. Ba'zi bir narsalardan voz kechishga ham to'g'ri keladi. Xohlagancha videolarni qo'yishingiz mumkin, nechta 100tagacha bemalol istagancha qo'yishingiz mumkin, mana mana ketaveradi. Unda hech qanaqa bir chegara yo'q. Buni yaxshi tarafini qarang. Deylik, mana shu ovozda nimadir qilmoqchimiz, to'g'rimi? Buni bosamiz, Fire Light ga qaramiz. Bossak, o'sha ovozni bemalol ishlab berishimiz mumkin. Bunda juda mukammal tarzda ushbu ovozga ishlab berishimiz mumkin. Bu narsa Adobe Premiere'da yo'q. Menda xohlagancha mana plugin charchamaydi. Ko'rib turganingizdek, plugindan bir nimalar qilib ovozlarni ko'tarib qilishimiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, ovozni professional tarzda buni qilishimiz mumkin, lekin to'g'risi men buni mukammal bilmayman, buni anaqani, chunki buni har bittasi alohida programma, bu ovoz bo'yicha, bu rang bo'yicha, bu esa effektlar bo'yicha. Men faqat bu bilan rangni ikkalasini, rangni ham unchalik emas, men faqat ushbu bo'limni mukammal bilaman, hamma qayerda nima bor, nima qilish kerak, qanday qilish kerak.
bunga rang bermoqchi bo'lsangiz, masalan, shunday deylik, mana shunga rang bermoqchi bo'lsangiz, buni ustidan bossangiz va bu yerda endi bilasizlar, DaVinci rang berish bo'yicha menimcha birinchi o'rinda tursa kerak. O'zbekistonda juda ko'p, deyarli hamma kino kliplar, roliklar hammasi ushbu DaVinci programmasida rang beriladi. Rang berishda unaqa ko'p narsa bilmayman, bunda bilaman, bunaqa misol hozir deylik, xo'p, bitta ko'rsatib beray sizlarga. Deylik, mana shu video to'g'rimi? Deylik, mana shu videoga misol mana bunaqa ranglar berishni bilaman, misol shadow berishni bilaman, bunaqa rangdor qilishni bilaman. Ko'ramiz qanday bo'libdi. Buni eng yaxshi tarafi, qancha rang bermang, bu bo'y tabiiylikni saqlab turaveradi, lekin afsuski xafa bo'lmanglar. Adobe Premiere'da bunaqa kuchli rang bera olmaysiz. Rang taraflama Adobe Premiere'dan juda yuqori o'rinda turadi. Buni hammamiz bilamiz. Ko'rib turganingizdek, mana qanaqa, mana qarang, qanaqa edi, qanday bo'ldi. Shuning uchun buni istaganingizcha unaqa ranglab yashashingiz mumkin, boshqa. Endi to'g'risi rang bo'yicha unaqa mukammal bilmayman, rang bo'yicha bitta YouTube'da bor. Otajon da Nikko deb bo'lsa chiqib keladi. Mana hozir ko'rsataman sizlarga, YouTube'da bor. Rang bo'yicha mana bizning yaqin do'stimiz Otajon Nikko. O'shani kursini bemalol olishingiz mumkin rang bo'yicha. Men juda ko'p narsa o'shani o'rganganman. Hozir mana. Mana deyiladi. Otajon Nikko degan anaqasi kirasiz va shu rang berish bo'yicha juda yaxshi biladi. Ekran bilan o'zining maxsusda kurslari bor. Shu kurslardan olib rang beruvchi o'rgansangiz bo'ladi, muammo yo'q. Mana rang berganingizdan keyin mana o'tdi. Keyin yana bitta yaxshi tarafi bunda Adobe Premiere'ga o'xshab tashlab yuborib chiqib ketish narsalar deyarli yo'q desa ham bo'ladi. Endi hamma kuchi ketib qolmasa agar ushbu kompyuterda, bunda deyarli qotishdagi narsa bo'lmaydi. Keyin yana bitta narsa bor. Bu o'zi saqlanib qolib ketaveradi. Adobe Premiere'da bilsangiz, ishlab o'tirgan vaqtingiz suyutib o'chib qolsa, nimadir bo'lsa, yana o'sha proyektingiz bilasizmi, yo'qib ketadi. Keyin yana boshidan qilishingizga to'g'ri kelib qoladi. Bunda deyarli o'sha muammo yo'q desa ham bo'ladi. E'tibor bering, bu yerda MediaPool degani bor. Bu MediaPool boyagi Adobe Premiere'da fayllar tashlaydigan joy. Bunga ham bemalol mana qilib ustidan bemalol tashlayverasiz, muammo yo'q. Bunda ham xuddi Adobe Premiere'ga o'xshagan papkalar ochsangiz bo'ladi. Misol Adobe boshqa bemalol buni ham o'shanaqa. Va keyin buni bitta bosib o'chirib qo'ysangiz bo'ladi. Agar sizga faqat effekt kerak bo'lsa, effektni bosasiz. Chiqib keladi effekt. Agar buni ham bossangiz, u ham yo'qolib qoladi. Adobe Premiere'da bor kabi, bunda ham bor. Adobe Premiere'dagi pluginlar juda ko'p. Chiligi bunda yo'q. O'sha taraflariga ozgina qiynalib qolishingiz mumkin. Shuning uchun sekinlik bilan o'tishingizni maslahat beraman. Xo'p, bularni men o'zim sinab qilganman. Bularni albatta sizlarga beraman. Videoning tagida bu turibdi. Bemalol ustidan bosib yuklab olishingiz mumkin. Keyin bunda ham yozuvlar bor. Yozuvlar ham antiqa bunda. Misol o'zi tayyor turibdi desa ham bo'ladi bunda. O'zingizda ruchkani qilsangiz ham bo'ladi, lekin tayyor holatlari bor. Undan tashqari buni juda ko'p tayyor holatdagilari bor. Internetdan topsangiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, animatsiya bilan o'zi tayyor turgan bo'ladi. Bu ham albatta ustunlik taraflari, mana effektlar bor. Bo'yidagi misol kerak bo'lsa. Mana effektlar. Yaxshi tarafini qarang-da, misol uchun deylik, mana shu effekt ham kerak, sizga bu ham kerak, to'g'ri? Mana shuna ikkita qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz mana bu tarafni yopib qo'ysangiz bo'ladi, misol uchun buni o'chirib, hammasini o'chirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Misol sizga kerak emas, siz faqat ishlashingiz kerak, to'g'rimi? Bemalol mana bosib o'chirib qo'ysangiz bo'ladi. Ko'rib turgansak. Misol uchun buni agar sizga bu taraf kerak emas, bu tarafni o'chirib qo'ysangiz bo'ladi, misol uchun deylik. Mana shu siz faqat shundan foydalanasiz, buni bunday o'chirib qo'ysangiz bo'ladi bemalol. Yoqib qo'yamiz va undan keyin hozir menimcha ko'pchilik kutayotgan bo'lishi kerak. Aka, effect controls qayda bunda deb o'ylashingiz mumkin. Deylik, mana ustidan bosganingizdan keyin mana effect controls mana. Mana ovoz ustiga bossangiz ovozga o'tadi. Mana qarang, ovoz ustiga bossam ovozga o'tadi. Ovoz nastroykalari bor bu yerda ham juda ko'p. Keyin bu yerda ovozda bitta yaxshi narsa bor, o'rgatib o'tay sizlarga. Shumlarni olib tashlash o'zida bor. Misol uchun deylik. Qo'ng'iroqlar bo'ldi. Ichki kelib barik. Ustidan bosasiz, mana ko'rib turganingiz voice. Voice'ni bosasiz va bu yerda mana bunaqa ovozdagi shumlar olib tashlaydi. Bunga hech qanaqa ustunlik qilmaganman, buni o'zida bor. Juda ko'p narsa o'zida bor. Hozir sizga yana bir ikkita narsani ko'rsataman, hayratda qolasiz. Deylik, shu videoni ustidan bosganimizda mana crop. Mana qirqishlar o'zida bor.
bunda qo'shimchani hisobga qilmaganman. O'zida bor bular. Zoomlar mana mana narsalar endi bor, to'g'ri. Bu ham Adobe Premiere'da bor, lekin mana bu yerda croplar yo'q. Bunda o'zida stabilizator bor. Bilsangiz, u yerdan izlab keyin bunga tashlardingizki, bunda o'zida bor. Tepadagi buni bosganingizdan keyin mana o'zida crop bor. Men aytib o'tganimdek, crop va stabilizator bor bu yerda. Mana qanday ustidan bitta bosasiz bo'ldi. Mana shu uchun deylik, mana tezlikda ishlaydi stabilizator ham. Kuchi va yomon sut tezlikda mana ishlaydi. Va undan tashqari juda ko'pchilik shuni narsani bilmas ekan, e'tibor bering, sizlar aytib o'taman. Bunda ham ajust bor. Ko'pchilik o'ylaydi, rang beraman desam bittalab berib chiqamanmi deb o'ylaydi. Yo'q, afsuski bunda ham ajust bor. Ajust qayerda desiz, mana effektni bosganingizda, mana effektni bosib, mana adjustment clip. Buni ajustni tashlab bemalol pish bilsangiz, Adobe Premiere'da ham bu narsa bor. So rang berishingiz mumkin bunga. Bunga ham misol uchun deylik, mayda bir shkala, bir nimalar qilishingiz mumkin. Bemalol bundan foydalanasiz. Bitta rang, ya'ni bitta rang qo'yib olib, bemalol ana uzun narsaga hamma joyga birdan rang berib olsangiz bo'ladi. Rang berish bo'yicha DaVinci'ga yetadigani yo'q. Render masalasi qanday bo'ladi deysiz mumkin? Shunaqangi tiniq qilib chiqaradi videoni. Ishoningda Adobe Premiere'dan juda kuchli, masalan, render tarafdan, rang tarafdan, ishlash tezligi tarafdan va juda ko'p qulayliklar tarafdan Adobe Premiere'dan oldinda turadi desa ham bo'ladi. Bu yerda bitta narsasi bor, e'tibor bering. Masalan, shuni deylik, shunga hozir render berib ko'rsataman sizlarga. Renderga qanday bo'ladi? Endi qisman sizlarga tushuntirib o'tyapman. Bunga bosamiz. Bosganimizda mana bunda ham albatta Adobe Premiere'ga o'xshab, albatta buni belgilab qo'yasiz, qayerdan qayergacha ekanligini bunga tushuntirish uchun. Xo'p. Bosganingizdan keyin mana demak, ishingiz tugatib bo'ldi. Tugatganingizdan keyin mana deliverni bosasiz. Buni bosganingizdan keyin chiqadi. Chiqqandan keyin mana MP4 qilasiz, buni H264 qilasiz va bu o'zi turadi. Keyin bu yerda mana joy tanlaysiz. Test. Bitta minus tarafi bor. Bilsangiz, Adobe Premiere'da videoni render qilganingizda qancha megabayt bo'layotganini unda ko'rsatib turardi. Menda DaVinci Resolve'ni 18.6 versiyasi bor. Balkim hozir yangi chiqqanlarda balkim shu narsa bordir, lekin shu vaqtgacha shu narsa ko'rsatmagan. Ya'ni qancha megabayt bo'layotganini bunda bila olmaysiz. Bitta minus tarafi shu. Balkim keyinchalik qo'shib qolar uni. Xo'p. Lekin uni hajmini qisqartira olasiz. Deylik, mana shu videomiz ustidan bosib, mana misol deylik 60 ming bo'ladigan bo'lsa, agar sizga qisqaroq bo'ladigan bo'lsa, bilasiz, 5000 qilasiz, balkim 10000 qilasiz, anaqa qisqartirish kerak bo'ladi. Va undan keyin mana add to render bosganingizdan keyin mana render ketadi. Keyin bunda yaxshi tarafi, yana bitta renderda yaxshi tarafi, deyarli ashifka bilan chiqmaydi, kamdan-kam holatda va bilsiz Adobe Premiere'da render berganingizda oxirida kutib turadi. Qanchadir vaqt, masalan, katta loyihalar bo'lmasa 20 soat kutib turishi mumkin, balkim yarim soat kutib turishi mumkin, balkim uzoqroq kutib turishi mumkin, endi nima qo'shganingizga qarab. O'sha narsa bunda yo'q. Hech qanaqa hech nima kutilmaydi, shunda render chiqadi, bo'ldi, tugaydi. Oxirida hech nima kutilmaydi. Keyin render o'ta yuqori, o'ta tiniq. iPhone'da o'sha kadr bilan deysizmi, boshqalar bilan, masalan, meni mijozlarim sezdi, sen bu sifatni qanday qilyapsan deb qoldi. Chunki men ko'p mijozlarimga aytmadim, DaVinci'da ishlayotganim, keyinchalik aytib qoldim. Keyin aytdilar, sifat munchalik tiniq, munchalik bu zo'r, nimada qilyapsan deb ba'zi bir mijozlarim aytib qoldi. Men o'shani aytdim, DaVinci'da deb. Keyin ular ushbu DaVinci programmasi ishlayotganim uchun menga bir nechta qulayliklar qilib berdi. Xulosa sifatida sizlarga shuni maslahat bermoqchiman. Boyagidek har doimgidek siz Adobe Premiere'da ishlayvering, faqat bunga sekinlik bilan o'tishga harakat qiling. Men imkon qadar harakat qilaman. Hozir men juda ko'p ishlarimiz bor, juda katta loyihalarimiz bor. Kundan-kunga biz katta studiyalar bilan hamkorlik qilib, ko'p ishlar olib ishlayapmiz. Deyarli umuman vaqtim yo'q. O'shaning hisobiga ham video chiqarishga ham ko'p vaqtim bo'lmagan. Harakat qilaman, ushbu DaVinci'da hamma tushunadigan qilib bitta kurs chiqarishga harakat qilaman. Unda maqsad faqat pul emas, ushbu xalqimiz ham ushbu DaVinci programmasi ishlab, agar Navoda freelancing sohasida ishlayman deydigan bo'lsa, albatta Amerikaga ishlayman desa, ko'rib turganingizdek, bunda juda yuqori sifatda chiqara olasiz, yuqori ishlar qila olasiz va ranglarni ham hamma tarafdan bunda montajda ishlaringiz yaxshi chiqadi.
Shuning uchun bitta kurs chiqarishga men harakat qilaman. Agar videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, ikkita plus qilib qo'ysangiz bo'ldi. Ko'p yozib o'tirishingiz men vaqtingizni olishni xohlamayman. Ikkita plus chaqib qo'ysangiz men bilib olamanki, demak, bitta kurs chiqarish kerak ekan. Lekin yana bir nechta kurslar bor, balkim izlab ko'ring. O'zbekistonda ham bir nechta kurslar bor, lekin mukammal ushbu aynan videoni montaj qiladigan rangni aytmayapman. O'sha videoni xuddi Adobe Premiere'ga o'xshatib montaj qiladigan darslik hali menimcha yo'q deb o'ylayman. Demak, video haqida o'zingiz fikrlaringiz, o'sha men gaplarim haqida o'z fikrlaringiz bo'lsa, bemalol qoldiring. Hammasini o'qishga harakat qilaman, hammasiga javob berishga harakat qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha.